Eng achinarlisi, yosh qizlar ham mana shu dori vositalariga o'rganib qolib, turli jirkanch ishlar, jinoyat va fohishalik qilishga ham tayyor. Mana o'zing bilding, qayga yetib kelding, chalg'itadi aqlingni chiriyotgan vujuding. Gap so'zingni tayni yo'q, kayfdan boshqa darding yo'q. Erta yo'q kech qarashlagan tanangda ham ranging yo'q. Eng tashladi xumoring tutganda, ko'zingda hech kim hech narsa ko'rinmaydi. Bor yo'g'ingni beribsan, usiz turolmassan. O'zing bilasan, qutulolmassan. Mana senga o'sha kayf, mana senga o'sha kayf, mana senga o'sha kayf. Rasvo, rasvo, mana senga o'sha kayf, mana senga o'sha kayf, mana senga o'sha kayf. Rasvo, rasvo. Ushbu fuqaro hech qanday hujjatsiz jami 518 dona Regapen va Tropikamid nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini o'tkazish maqsadida olib ketayotganligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olingan. Senga o'sha kayf, mana senga o'sha kayf. Qani sendagi uyat, insoniylik fazilat, qani ota-onaga bo'lgan hurmat va izzat. Yashab yubor dilingda, bir do'stning yoningda. O'zingni olib qo'lga, balkim o'ylab ko'rarsan. Eng dahshati bir kun bu ahvolda, ko'cha-ko'yda bir nima bo'lib qolsang, xorozor bo'lib yasas o'tib ketasan. O'zing bilasan, qutulolmassan. Mana senga o'sha kayf, mana senga o'sha kayf, mana senga o'sha kayf. Rasvo, rasvo.